assalomu alaykum qadrli do'stlar buyrakka malham bo'ladigan buyraklarni tozalashga doir tabiiy usullar haqida gapirib o'tamiz o'ylaymanki bu foydali maslahatlarimiz sizga ancha foydasi bo'ladi demak tibbiyotda isbotdan o'tib ibn sino kitoblarida yozib qoldirilgan buyraklarni yaxshilashga qaratilgan bir muncha tabiiy dorivor o'simliklardan damlama qaynatmalarni qandaylardan foydalanish kerak shular haqida bir muncha sizlarga foydali maslahatlarni aytib o'tamiz bu maslahatlarimizni oxirigacha eshitib o'zingizga foydali tomonlarini bilib olasiz degan umiddamiz kanalimizga obuna bo'lib o'z fikrlaringizni izohlaringizni qoldirishni unutmang birinchi o'simlikdan foydalanib ulardan qaynatmalar damlamalar ichib yurishni foydali xususiyatlari shundan iboratki Türüş, kum, çıxarış, yukotış, tes -tes bu buyrakni muntazam ravishda tozalab turish buyrakdagi qum tuzlarni buyrakdan haydab chiqarish bundan tashqari buyrakdagi og'riqlarni yo'qotish va tez tez siydirib organizmni qonni tozalab turishda yordam beradigan o'simlik bu dalachoy o'simligi deb aytiladi bu foydali o'simlik organizmda buyraklarda tozalash ishlarini olib boruvchi tabiiy o'simlik hisoblanadi apteka va dorixonalarga borib dalachoy damlamasdan berib yuboring desangiz bitta qadoqda tozalangan shaklini sizga berishadi bu quritilgan o'simlikni choynakka mana shu quritilgan o'simlikdan solib ustidan qaynoq suvni solib uni xuddi choyga o'xshatib damlab qo'yasiz oradan 15-20 daqiqa o'tgach choyimizni dokadan o'tkazib mana shu suvini kun davomida och qorinda ichib yurasiz ichish muddati 1 oyda 10 kun ichib yurasiz uch oy davomida ichib yurish maqsadga muvofiqdir endi esa ikkinchi damlama ikkinchi o'simlik haqida ma'lumot berib o'tamiz bu ikkinchi foydali dorivor o'simlik qirq bo'g'im o'simligi hisoblanadi bu o'simlikni ham paketchada dorixonalarda topishingiz mumkin bu o'simlik damlab ichilganda sizni buyraklaringizni qum va tuzlardan tozalashda yordam beradi buyraklarda siydik ushlab qolinmasligiga va quvuqdan tezroq siydik chiqib ketishiga yordam beradi xususan ayrim infeksiya va mikroblarni o'ldirishga ham yordam beradi bundan tashqari yallig'lanishga qarshi xususiyati bor va og'riq qoldiruvchi xususiyatga ham ega hisoblanadi ko'pincha yurak qon tomir kasalliklari va buyrak kasalliklari tufayli tanasida shishi bor bo'lgan bemorlarni mana shu shishlarni ketkazish uchun tanadagi ortiqcha bo'lgan suvlarni haydab chiqarishda bo'g'im o'simligidan tayyorlangan damlamadan ichib iste'mol qilib turish maqsadga muvofiqdir aziz do'stlar allohdan sizlarga mustahkam sog'lik oilaviy tinchlik xotirjamlik so'rab qolamiz doimo sog' salomat bo'ling e'tiboringiz uchun minnatdorchilik bildiramiz